Rossiya Fanlar Akademiyasining Sharq qo'lyozmalari institutida O'rta Osiyo musiqa madaniyatiga oid 20 dan ortiq turli asarlar mavjud. Bular musiqa haqidagi risolalar, sufiylar tinglash, raqs va turli sufiy birodarlar zikriga oid asarlar, shuningdek musiqa va foliantlarga qo'yilishi uchun mo'ljallangan she'riy matnlar to'plamlari bo'lib, musiqachilar tasvirlangan miniatyuralar bilan bezatilgan. 1892-yilda Buxoroda mashhur Xurosonlik tarixchi Muhammad Nishapuri musiqasiga oid noyob qo'lyozma qo'lga kiritildi. Bu 12. asr oxiriga to'g'ri keladi. Musiqa haqidagi yana bir risola 16. asrning 2. yarmida yashagan Markaziy Osiyoning atoqli musiqachisi, tarixchi va musiqa nazariyotchisi Darvish Ali Changining asaridir. Bu qo'lyozmaning qadri shundaki, u umrining so'nggi davrida 17. asr boshlarida Buxoro hukmdori Imom Kulixon Ashtarxoniy saroy musiqachilarining boshlig'i bo'lib ishlagan Darvish Ali Changining so'nggi dastxati ekanligida hamdir. Musiqa haqidagi ushbu noyob risola haqida ilk bor qisqacha ma'ruza atoqli sharqshunos olim Vasiliy Bartol tomonidan tayyorlangan. Firdavsiyning 16. asr boshlarida Buxoroda qayta yozilgan Shohnoma shohona foliantida 74 ta miniatyura mavjud. Foliant Majlis u Tsarevicha diptixi bilan ochiladi. Uning o'ng tomonida torli cholg'u asboblari bilan musiqachilar tasvirlangan.